moshinada podkast qilamiz. Mamaye papoz. Davay boshladik. Piterga kelib birinchi nima ish qilyapsiz? Bilsam 2019-yil siz bilan birinchi tanishganimizda o'sha paytda sizni IP'ingiz bilan muammo bo'lgandan keyin men Kseniya bilan tanishganman. Kseniya Vladimirovna, rus qizi. Adelinaga pul to'la, topgan pulingni menzarga ber. O'sha paytda aytgandi ki, mayli. Ma qo'shilaman mi sol o'rtada iskra bo'lsa, sevgi bo'lsa, u ma'lum millatni, irqni farqi yo'q. Farqi yo'q. Lekin bitta o'zbek xotini ham olaman. Kelajakda bilasizmi nima qiladi? Uzi pastavka to'xtatildi, BMW'niki. Aha. Qaranglar, sizlarning mashinalarning narxi salkam 2 barobarga oshdi. Xo'sh, vot ne xotite prodat. Bu yoqda bizda 3ta pomeshcheniyamiz bor. Bu Alibaba magazini bo'lgan. Hozir mana bu yoqda AK online deb qilganman. 7C1 da Rossiyadagi prezidentligi bo'lganman. Mamay School o'qishi Rossiya bo'yicha Moskvada bitta ofisimiz bor va Moskva City da ham ofisimiz bor. U biz uni sinemat qilamiz. Siz produktingizga o'zingiz qanchalik ishonasiz? Men produktimga 1000% ishonaman. Kelaver Rustam aka, men o'sha Abbosning produktini oldim. Onasi emsin musur ekan yoki bo'lmasam prosta suv ekan, obu havo ekan desa. Mana siz, hozir o'zingiz produktingizga uverinsiz. Lekin Azon Wildberries'da o'qib chiqibsiz-da. O'xshamagan ishi o'quvchilaringiz bor-ku? Bor, nimaga yo'q, bor. Ular haqida nima deya olasiz? Men u pulni qaytarib bermayman aka. Nimaga? Menga aytayapti. Sen mashinisan aldayapti. Men aytayapman, o'qishga keldi, o'qitdim. Unda o'xshamadimi? Men unga aytayapman, yana o'qi. Hozir aytingiz, meni o'quvchilarim, menda o'qib chiqqan o'quvchilar ham o'zlari shkola o'chyapti. Buni qanday qaraysiz? Bu men xursandman, bu pozitivni, da? Bu meni rezultatim. Конечно. Xullas do'stlar, hozir O'zbekistondan dadam telefon qildi. Срочно O'zbekistonga pul yuborishim kerak ekan. Men esa har doimgidek pul yuborish uchun Tinkoff ilovasi ekraman va Tinkoff bilan telefon raqami orqali foizlarsiz bir zumda pul yuboraman. Aytgancha do'stlar, Tinkoff kompaniyasida yangi o'zbekcha stildagi karta chiqarishdi. Mana unaqa. Men o'zimga buyurtma qildim. Agar siz ham shunaqangi karta xohlasangiz, pastga silka qoldiraman. Siz ham kartaga buyurtma berishingiz uchun chet el fuqarolari endi bunday kartani milliy dizaynda ham rasmiylashtirishlari mumkin. Bank vakili kartani Rossiya hududi bo'ylab siz uchun qulay bo'lgan joyga bepul yetkazib beradi va siz uning barcha ustunliklaridan foydalansangiz bo'ladi. Kartaning ustunliklari: oyiga 20 000 rublgacha komissiyasiz. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston va Armanistonga ilova orqali telefon raqami bo'yicha tezda pul yuborish imkoniyati. Siz pulni oluvchi hech qanday yashirin komissiyalarsiz. Milliy valyutada qancha pul olishini shu onda yo'q ko'rasiz. Pulni oluvchi bankka borib yurmasdan pullardan darhol foydalanishi mumkin. Hisobingizni bepul to'ldiring. Boshqa kartalardan pul o'tkazish orqali yoki naqd pul bilan. Shuningdek, oylik maoshni ham shu kartaga olish mumkin. A naqd pullarda esa komissiyasiz yeching. Tinkoff bankomatlarida 500 minggacha va boshqa istalgan bankomatlar orqali 100 minggacha pul yechishingiz mumkin. Xullas do'stlar, mana shunaqangi moshni dizaynda Tinkoff kartasi kerak bo'lsa, buning uchun silkaga o'ting. Tinkoff Black debitovый kartasini yorqin dizaynda buyurtma bering va undan doimiy bepul ravishda foydalaning. Men o'zim olganman, 3 xil kartasi bu, o'zim olgan narsani tavsiya qilyapman. Endi esa videoni ko'ramiz. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, Mercedes qaraylar. Shu Mercedes bilan bitta kontent olmoqchiman. Podkastni qilib ko'rdik ofisda. Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bizning navbatdagi podkastimizning soni. Lekin hech kim hali o'zbek YouTube'da
Moşinada podcast kılmak ya. Moşinada yeni format podcast kılalımız. Bugün bizim birinci mekmonumuz Mamaye Baboz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Rahmat. Özüyam. İşler yaxşı mı? Rahmat. Bugün siz birinci mekmonumuz. Adı şey taklif için. Yeni podcast, yeni yönelik. Ortalar bu kadırda, orkazıda bilmiyorum bir 5 ta adam işle yaptı. Dronlar bulan. Rüstem Ake her doyum yangilikler kılıçta devam etadı. Ake çarçamayınca aziz olan. Doğal olası bugünkü vipuskumuzda abostu bor demesem potansiyelini uçağımız. Kim özü kayırda hama sakıda mal modka gibi olasılı. Şimdi bir katorda videonu okur geçe gösterdi. Abostu bul verasın. Yine bir martta hama gel salamu aleyküm ortalar sınar bulan mamama yap abost. Videonu okur geçe görseyler. Cüdayam kızıkarlı, kereyli malumotlarda olasılar ortalar. Yana arka malumot, pul, soku olasılar dostlar. Like bozup, komentari o şeyden çıkmasın. Kulas. Davay boşladık. Davay. Siz. Zor aka. Sizlar böyle yaptınız. Ben bunu podcast ise bulardı. Bir tane joyda oturgandan ko'ra ama toza priroda misol uchun Sankt-Peterburg ko'chalarida kadrlar almashadi. Da. Boshqacha? Menga yoqyapti, короче. Birinchi bo'lganimdan xursandman. Gap yo'q. Abos, men siz bilan men tanishganimga adashmasam 2019-yil edi, birinchi marta video gandi. Ben sizi en yakışı tanıyayım mı? No, kimdir bana patpeşiklerim, auditoriyo tanımasızlığı mümkün sizi. Çünkü özü tanıştırsayız. Kim siz özü? Kayırdan siz? Şimdi ben Mamayev Abbos. Yaşım hazır bana 30'ya kadar bor yaptı. Özüm 2014 yıl. Hamma Katarı, İl Katarı, Sankt Peterburg şehriga. Oylamda bakış için pul işleş maksadı da. Keyim ben. Oddiy Grushiliy'den çıkan biznesmen desem bo'lar aka. Hozir kunda nima ish qilasiz? Ishlaringiz haqida. Endi hozir kunda har xil proyektlarimiz bor. Faqat o'sha siz bilan birinchi tanishgandagi kunlarim esimga tushib ketdi. Agar iloji bo'lsa, o'sha videolarni ham odamlarga ko'rsatsangiz. Ha. Shu odamlarga ham motivatsiya bo'lsin. O'sha paytda siz menga biznesimni poddershka qilish uchun 2019-yil meni kvartiramga kelgandingiz. Yo, men xursandman o'sha paytda noldan siz meni poddershka qilib, mana shu kungacha yonimda turganingizga. Bu juda ham katta motivatsiya men uchun ham, chunki qiyinchiliklar bo'ldi. Da? Misol uchun o'sha kvartiradan sotib, keyin siz menga aytdingizki, "Davay uka, mana meni aviakassamda oldiga magazin och, meni ipimdan foydalan." To'g'rimi? Menda na dokument bor edi, na patent bor edi, na ipi bor edi da. Siz menga o'sha paytda ipini berdingiz. Magazinni ochdik, uje karantin boshlandi. Sizni ipingizni qarzga tiqib qo'ydim. Bo'lganda shu voqea, to'g'rimi aka? Keyin o'sha paytda bo'lganda qiyinchiliklar o'sha payt esimga tushib ketdi, xullas, shuni gapirdim. Zo'r. Mana hozirgi kunda radovitda, misol siz BMW'da, men Mercedes'da yuribmiz. Da. Hamasi o'sha boshida qilingan. No, atnashenie qoldi. Bu muhim. Atnashenie muhim. Muhim, da, atnashenie qoldi. Qayerdansiz o'zingiz? Men o'zim Farg'onadanman. Farg'onadan? Farg'onadan pastga 60 km pastga tushamiz. Rishton tumani Zohidon qishlog'idanman. Qishlog'dansiz. Da. Oilada necha kishilar? Oilada 2 ta akam bor, 1 ta sinim bor. Hamasi oilali, bola chaqali, xudoga shukr. Otangizchi? Dadam rahmonli bo'lgan. Bo'lmaganlar. Qancha bo'ldi? 2016-yilda dadam rahmonli yo'q edi o'zi. Unda men Sankt-Peterburgda edim. Va keyin bu yoqdan bilet olib ketganman. Bo'ldi. Endi bugun hali video chiqsa endi bugun bo'lmaydi. Bugun onaxon o'zi hajga ketdi. O'zi. Da, sekin-sekin
oldimga qo'ygan maqsadlarimga erishib erishib kelyapman, xudoga shukr. Endi akalaringiz nima bilan shug'ullanadi? Endi bitta akam davlat ishida ishlaydi, elektrik. O'sha mahallalarda elektrik nima bo'ladi? Svet, gaz o'chib qoladigan bo'lsa, borib shuni tekshirib yurishadi, oddiy ishchi. Endi ikkinchi akam, hozir u akam bilan biz birgalikda biznes qilyapmiz. Futbolka ishlab chiqarish sexini boshqaradi. Ularga ham endi sekin-sekin harakat qilyapman bizneslarni yo'lga qo'yib berishga. Hatto ikkalasi ham oliy ma'lumotli davlat ishida ishlagan. Uylanganmisiz, yo'qmi? Endi men bilaman. Bu Rustam akaning har doimgi eng yaxshi ko'rgan savoli bu. Plus mana Instagramlarda ham uje tarqalib ketayotgan, Qachon uylanasan? To'y qachon deb. Endi to'g'risini aytsam, 2019 yil siz bilan birinchi tanishganimizda, o'sha paytda sizni IP'ingiz bilan muammo bo'lgandan keyin men Kseniya bilan tanishganman. Kseniya Vladimirovna, rus qizi. O'sha paytda bizneslarimni oyoqqa qo'yishimga yordam bergan, hozirgi kunga kelib, shunaqa qanaqa proyekt qilsam, qanaqa razvivat qilsam, oldimda turgan qiz. Endi balansingiz siz bilan ishlaydi birga. Ishlaydi. I plus o'sha paytda misol uchun dokumentim yo'q. Har 2 kunda Adelinada, tushunyapsizmi? Adelinaga pul to'la, topgan pulingni mendlarga ber. O'sha paytda aytgandi, "Ke, mayli, bir yaxshi ko'rishardik o'sha paytda ham. Yordam bergan dokumentlarimni taxlashga, xudo xolisa, uje menda VNJ bor. Endi maqsad nima? Ne toka dokument, ne toka yordam, uje bir-birimizga ko'ngil qo'ydik. Ko'ngil qo'ydik. Endi maqsad yozda to'y qilish aka. Seriozmi? Da. Yozda qachon? Nechinchisida? Shu endi kelayotgan yozda harakat qilyapman to'y qilishga. Iyun, iyul, avgust, sentyabr. Endi men aytaman o'zim sizni to'yga aytaman. Podpishiklarga ham aytaman. Gap yo'q. Gap yo'q. Ya'ni lekin juda ham ko'p odamlar aytadi, haligacha Instagramimga qo'ysam o'zbek qizi qurib qolganmi yoki nima uchun aynan rus qizi? Endi bu millat bilan haligi nima bo'lmasin, bu mani yo'lim, bu men shu narsani to'g'ri deb bildim. Normalmi? Misol, endi men bu gapga endi qo'shilaman, misol o'rtada iskra bo'lsa, sevgi bo'lsa, men o'ylayman millatni, irqni farqi yo'q. Farqi yo'q, lekin bitta o'zbek xotini ham olaman. Kelajakda bilasizmi, nima qiladi? Endi u baribir bizda yong'oq chaqadi. Bu joylarni perevod qila olmaydi. Shuncha tez-tez gapiryapman. Ha, tez gapirsam perevod qila olmaydi. Yaxshi, yaxshi. Peterga kelib birinchi nima ish qilgansiz? Peterga kelib birinchi magazin Petorochkada guruchik bo'lib ishlaganman. Oddiy guruchik, o'sha mobilni bo'lib ishlaganman. To'y mana bitta magazinga qabul qilishmardi. Nimaga? Chunki men rus tilini bilmardim. Hali kimdir dam oladi-yu, kimdir vakhodnoy qiladi, hali opitni guruchiklar dam olgan kuni o'shalarda o'rniga meni jo'natardi. Men qarochi zaxiradagi ishchi edim-da. Qancha oylik olardingiz? O'sha paytda 800 rubldan smenasiga olardik, magazin Petyorchkada 30 kun ish kuni bo'ladigan bo'lsa, men 36 kun, 37 kun ishlardim. Sababi misol uchun ertalab borardim ishga. Kimdir dam oldi, borib ishladim. Keyin kechki payt nochnoy smenaga yana kim dam olsa, meni yana jo'natishib yuborardi-da. Получается, bir sutka, bir yarim sutka smenada ishlardim o'sha paytda. Shuning uchun 24 ming oyligimiz bo'ladigan bo'lsa, 30 ming rublgacha oylik ishlardim. 30 ming o'sha paytda ham necha yil oldi? 2014 yil. Bu normalmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ishlar bo'layaptimi? Rahmat. Sog'lar, kayfiyatlar, rahmat. Obunachilar. Vot. Nima desam bo'ladi? Nima qilib keldik prosta fikriman bu. O'sha paytda nimadir bo'ldi. Da, 30 ming oylik deyapsiz. 2000 nechinchi yil? 2014-yil. 14-yil. Bu normal summa bo'lganda, chunki dollar ham o'sha paytda 3000 qancha edi dollar ham? Yo, 3000 qancha, 4000 qancha edi? Da, hozirgi pulga chaqadigan bo'lsak 800 dollar, 1000 dollar pul topgansiz-da o'yga. Yo'q-da, u bilmadim, lekin o'sha paytda men eslamayman uyga normal pul jo'natganligimni-da. Nimaga uyga pul yubormagansiz? Потому что, misol uchun, men oddiy mobilnik edim. U siz hozir 30 ming rubl, u men ishlagan pulim, lekin qo'limga olgan pulim. Misol uchun kvartiraga deb men avans olardim, yeb ichdimga deb avans olardim. Keyin misol uchun yana ishxonada anu alkogollarni sindirib yorardim. Ishlayman deb haligi viski, konyaklar tushib ketardi, ish taraf taraflar bilan.
18 bin, 19 bin rubulda pul alardık o şapette. Yani de 200 dolar, 300 dolar pul bulardı da. Hı hı. 300-400 maksimum üge cönetamanda plan kıp giyemem. Lekin karzlarım vardı, karzlarım uzgun mu? 6 ay devamıdır. Kanaka, ne iş kül karz bölgeniz? Kanaka karz bölgeniz? Kandaki karz bölgen ben, Uzbekistan'da ben uzun biznesimde açıkken ben. Küçükken yine aksesuarını magazin açıkken ben. Üşütte Toşken'le, Kukon'le tavarlar alıp satardım. Yani bir de opa etken ben ülke Kırgızistan'la alıp keseyin sanki vegan'la. İki beraber arzon. Olasan iki beraber fayda kılasan degende birinci Mart'ta Kırgızistan'da çekeranı buzup telefon alıp giden ben Uzbekistan'a, magazinimge. Kanaka telefon? Şu öyle 6833 Nokia telefonlar. Bana korunumge boylaşardı da iyi çekeradan ötardım. Seriyor musun? Da, şuna kadar vizyona kılardım. İyi plus magazinde kara yapan savda zor böyle yaptı da. Kiyem ben abarotumda pulum kamu. Kiyem ben bitti opa'nı olduğu gibi vardım da opa pratiyentke pul veriyordu opa. Ben ismini aitmeyeyim ben kimliğini. Ben aittim, opa ben de iş zor böyle yaptı dedim. Ben 3000 dolar verin dedim. Ben dedim, her ay dedim, 300 dolardan ben sizge prasen verim ben dedim. 3000 dolar ki? Da. Ve işte 3000 dolarda o gün günüm, ucu hayat hani, çapa çeng bulup gitti, sakin olur dedi. Lege, ucu zor ketetken biznes, karoçin nabarot geçişti başlar. Ne ki? Ama çekerege bağırdım, 3000 dolarda gözüm açlık kılıp, telefonda oranına televizör abi ötemen dedim. Televizör abi ötemen de yanımda yolda numaralar uşağıdı hocam. Polis eskiler uşağıdı. Tavar musadara buldu. Yeah. 3000 dolarlık tavar yok. Ham karzım var. Ham 3000 dolar karzım var. İpilüs 300 dolardan prosent kiti yaptı. Burcu adam şuganega uşağıdı. Biz 3000 dolarda upayette ben kolum güşep kurmakken ben 18 17 yaşarlık paytımda da, ben 20 yaşarlık paytımda Rusya'ya kelgan bo'lsam, shunaqa kadar holat bo'lgan. O'sha qarzim 3000 dolarlik qarzim 6700 dollar bo'lib ketgan. Protsent tug'ib da, o'sha paytda yurib keyin oxiri majbur bo'lganman, qochmaganman. Lekin Rossiyaga aytganman, borib ishlab shu pulni uzib beraman deb, faqat kelib qarzim uchun ishlaganman-da. Shunaqa bo'lgan. Atak planda ham bo'lgan, birinchi kelib Rossiyada qanaqadir biznes qilish. Planimda bo'lgan, lekin oldimdagi yon atrofdagi odamlar grushik bolalar bo'lganda, ular sen biznes qila olmaysan, biznes qilishing uchun grajdanstvo kerak, rus tilini bilishing kerak, marja yaxshiroq bo'lish kerak Rossiyada deb всё время hali bosim o'tkazgan, который muvaffaqiyatga erishmagan yonimdagi odamlar. Keyin mendan mana shu narsani bahona qilib, ha bo'lmasa ekan, ha, bu narsaga qadam bosib bo'lmasa ekan, bular mendan opitniroq, 3 yil oldin kelgan, 4 yil oldin kelgan deb 5 yil umrim birovning qo'lida ishlashga o'tib ketdi aka. O'zingiz ham agar bilgan bo'lsangiz, siz ham bir paytlar telefon qilib, Rustam aka, Akeyda magazinda ish bor aka, esingizmi? Video ham qilganmiz, video qilaylik aka degan mana. O'sha paytda 5 yil prosta tag o'tib ketdi aka. 5 yil. Agar o'sha paytda planimda bor edi biznes qilishda, agar yozni nolamayman, xudoga shukr, hammasi o'tgan kunlar men uchun o'pit. Kimningdir xatoliklarni ko'rdim, tanishdim, Rossiyani havosini o'rgandim, musofirchilikni bildim, misol uchun qanday qiyinligini tushundim. Zato o'shandan kelib chiqib, hozirgi qilayotgan produktlarim shuning uchun yaxshi rivojlan yaptı. Çünkü yaxşı men odamlar olayapti. Yaxşı çünkü odamlar olayapti. Bo'ldi bilasiz. Men bilaman odamlar qayerda turibdi. Qanaqa qilsa o'sha odam chiqib kelishini men bilaman-da. Poyatomu endi o'zimni opitni deb hisoblamayman, lekin men qilayotgan produktlar polezni produktlar. Chunki o'sha paytda menda ustoz bo'lmagan, men bu biznesni qilsang yaxshi bo'lasan degan. Hozir men qilayotgan narsalar ularga qanaqadir shpagalka bo'lishi mumkin. Hatto bu qanaqadir biznesni boshlashga-da. Dokumentim yok diye yok edi diye yapsızdı. Bu kanay vabşey böyle mi dokumentiz? Yok, şuna kabuyan. Birinci üç apetlerde eğer bilseyiz, razırşeyin rabota diyen narsa bu yan. Bu yokka patent tulam vardık. 1 Mart'ta vardık. Yılda 1 Mart'ta. Yılda 1 Mart'ta. Registratsiya hamas 1 Mart'ta. Hamas içi de bular. Keyin şunaqa boldu. Dadam rahmali ötkenden keyin man Uzbekistan'a borup kelganimda uji patent degan narsa chiqdi. Bilmayman nechinchi yil chiqqan, 2015 chiqdimi? Ke o'sha paytda ishxonaga kelsam, menga aytayaptiki, 3 oylikda paka yurib turaverganu,
Keyin bitta kredit chiqib qilib kelasanda patent qilamiz. Uji men 3 oylikda yuryapman, kredit chiqib qilib keladigan momentiga keyin bolalar aytayapti, "Davay Ukrainistiki farshiy pecha turamiz." Ha, avval shunaqa narsalar bor. Shunaqa narsalar. U bilan patent olsa bo'ladi, deyapti. Mana shunaqa bir 6 marta, 7 marta Ukrainistiki pecha turdim. Uji patent ham yo'q, dokument ham normal yo'q. 5 yil yurdim, qarochi shunaqa qilib. Keyin благодаря карантин yo'llar ochildi. Ha, mana shu karantinda dokumentlar to'g'rilandi. Qilib oldim. Atak mana Qirg'iz Kseniya bilan zaks qilib. Da. Yaxshi. Qirg'izistonga kirdik, chiqdik, keldim. Aha. Yaxshi bo'ldi, aka. Uzr. Abos, hozirgi kunda mana qilayotgan loyihalaringiz qanaqa? Men eshitdim, mana Seven Saber'ni o'shunga ham yopishtirgansiz. То есть Россиядаги представительсиз ҳозир кунда. Да. Вот қилаётган проектларингиз, вообще-то общий, нима ишлар қиляпсиз, қанақа бизнеслар қиляпсиз? Энди ҳозир тўғриси мана 7Saber'ни Россияга олиб кирдик. Буни бекарга олиб кирганимиз йўқ. Худо ҳолоса бу нимани ҳам Озон ва Албрестларда уже сотишни бошлаяпмиз. Keyingi proyekt, ну давайте лучше ayka shuna boraylik. O'sha joyda men sizga ko'rsataman. Uzoq emas shu yerda, Vladimirskiy passajda. Hammasini bitta-bitta ko'rsataman. Bo'l, ketdik. Bo'lmasam borib ko'ramiz shu yerda. Aka. Qayerdamiz hozir? Hozir biz Sankt-Peterburgda kindigidamiz. Aka, metro Dostoyevskiy, metro Vladimirskiy da, bu Targov Center Vladimirskiy passajning ichidamiz. Adres qanaqa? Shu Vladimirskiy prospekt, dom 19. Shu yerda adres, ha? Da, da. Bu yerda nima bor? Bizim uchun ber keldik. Bu yoqda bizda 3ta pomeshcheniyamiz bor. Bu yoqda 1-etajda Alibaba'ning magazini bor, 3-etajda 7Saber'ni showroomi i Mamayev School'da kichkinagina ofisi bor, oddel prodajasi. Da, nu. Hozir hammasini ko'ramiz. Hozir bitta-bitta ko'ramiz. Birinchi bo'lmasam magazindan boshlaylik. Bo'ldi, brat. Ketdik. Bir magazin. Da, bu bizim birinci pomeshcheniyamiz aka. Ali Baba magazini. Zor. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, o'g'illar? Ishlar bo'layaptimi? Qanday bo'layapti? Hammasi yaxshimi? Ya, ishlayapti-ku. Assalomu alaykum. Rad qanaysiz? Yaxshimi? Bo'layaptimi? Kayfiyatlar? Zo'rmisiz? Bir haqida o'zgina tushuntirib bersangiz. Endi bu yo'q haqida gapiradigan bo'lsam, bu Ali Baba magazini bo'lgan. Hozir mana bu yoqqa Aka Online deb qilganman. Nima uchun Aka Online? Chunki Ali Baba o'z endi Ali Baba nazvani bu maniki emas. Ko'p odamlar biladi, bu Xitoylik o'sha Jack maniki. Ali Aka Online ga men o'zim domen, ya'ni nimasi sotib olganman, patent ta'vid qilganman. Buni prolojeniya, ya'ni App Store Play Marketda programmasini yaratyapmiz. Ilovasida. Men xabarim bor-ku, razrabotga ketyapti. Bu bor, lekin ichida hozir obnoveniya ketyapti. Xudo xolisa tez kunda uni ham zapuskaga. U qanaqa ilova bo'ladi? U yerda nima bo'ladi? Qanday? U yoqda kak marketplace bo'ladi. Kak marketplace. Qolgan o'quvchilar ham u yoqda tovarlarni sotsa bo'ladi, o'zining mahsulotlari. Bir mana bollar nima ish bilan shug'ullanyapti? Endi aka, bu yoqda bizda Netok magazin, bu yoqda bizni o'zimizni o'quvchilarimiz ham bor, biz bilan birgalikda biznes qilishadi. O'shalar qilgan zakazlarni bu bollar o'tirib primat qiladi, raspechat qilib, mana Zdek orqali tovarlarni jo'natadi. Kimga yuboradi? Bu klientlarga yuboradi-da. Tushuntirib bering boshidan. Men yaxshi tushunmadim. Yaxshi tushunmadingiz. Xullas, bizda mana shu Aka Seller degan Telegram yopiq kanalimiz bor. O'sha yopiq kanalimizga Xitoydan kelgan, Moskvadan kelgan mana shu barcha tovarlar chiroyli mana bu yerda surat qilinadi, aka. Ha, berasizmi o'g'lim? Chiroyli surati, chiroyli videolari bilan Telegram kanaliga tushadi.
Rasmlar, videolar, rasmlar şu adı. Siz işte Telegram kanalına abone olgan bu ses. Bu pullik mi Telegram kanalına abone olmuş? Yo, tekini hem var, mert ama. Kulas, abone olgan bu ses, işte tavarlarda siz Avito'da satışız mümkün, Telegram kanalı açı satışız mümkün. Yok ki aytaylik, Stroika'da işletken bu ses. Stroika'daki adamlarga satışız mümkün için yapsın. Kardeşim, rasımları görsatışı için, doğru mu? Da. Rasımlar var, bu çürretken rasımlardır. Onu görsatırız, Hamas saytlarda. Hamas saytlarda. Avito. Bu ne toka Telegram kanal rasım, yok da optim. Aha. Bitti donanem, optim alışız, hakkız bor. Aha. Ne yapayım, ben size misal getirebilirim, hani şu saat da olur. Bu saat optimde 300 rubl. 300 rubl. Rasımı tayyor, sizde. Aha. Siz bunu Avito'ya koyduyuz. 1.5 ming rublga grupiga boradi. Uje sizda 1200 so'm sizga foydangiz bor. Misol, uje sizga kimdir klient zakaz qilsa, siz u tovarni bozorga borib olib, upakovka qilib o'tirish shart emas. Akasiyerlarning bolalari o'zlari mana chiroyli upakovka qilib, sizning klientingizga siz nomingizni yuborishadi. Yo'q, men o'tirib ishlayman. Hozir bu zakazlarda, bular o'quvchilarikida. O'quvchilari, zakazlari hozir yo'qda raspechat qilib etiketkalar yopishtiradi. Endi buni sizlar ular uchun hamma narsani sizlar qilib berasizlar. Ular klient topadi, sizlar ular uchun upakovka qilib yetkazib berasiz. Endi bu biznes aka yosh bolalarga, yosh biznesga qiziqadiganlar uchun startapda. Masalan, pul vlajit qilib o'tirmaydi yoki bo'lsa men buni iPhone 14 Pro olib, lampa olib, rasm qilib bozorlarga borib, bozorga borsangiz misol uchun, любой аптек bilan gaplashsangiz, 20 donadan kam bermaydi optimga. Bir donani optimga ololmaydi. Gaplashmaydi ham daj unaqa odamlarda. Bizda shunaqa imkoniyat borki, bitta tovarni ham optim beramiz. Nimaga? Bolalar razvivatsiya qilsin, o'sha startapdan foydalansin. Boshlanishi uchun yaxshi start ekan. Ertaga u aka seller Telegram kanalida optim tochkalarning adreslari ham bor aka. Agar kimda jilaniya bo'lsa, o'sha yerdan borib xarid. O'zi sotib olib, sotsa ham o'ladi. Ha, конечно. Bizda imkoniyatlar katta. Xuddi shunaqa magazin hozir Moskvada ham bor. Aha. Lublinoda, o'sha prime Lublino Targo Center bor o'sha yerda optim, o'shani oldiga ochganman. Ko'proq u yoqda divizioniya bo'ladi. Nimaga? Chunki Moskvadan ketish osonroq dostavka, chem Piterga qaraganda. Ham Moskvada zakaz ko'p. Поэтому Xudo xolasa Moskvaga borsak, taklif qilaman sizga. Xudo xolasa bizga adreslarni qo'yib qo'ysangiz, odamlar bemalol kelsa bo'laveradi. Endi qarang, bu yerda hamma tovar optim narxdami yo? Yo, yo, bu yoqda o'zimiz ham internetda sotamiz. Oldin bilsangiz. Odamlar mana hozir ko'rdim, kelib olib ketishadi. Instagramda oldin aktiv edik. Вообще yo'q bo'lib ketdingiz. O'zimiz zakaz qilib turardimiz, narsa. Endi hozir qaytamiz. Просто hozir biz Avito'ga ko'proq upor berdik. Nimaga? Chunki Avito hozirgi kunda shunaqa tez rivojlanayotgan marketplace'lardan biri bo'lyapti. Любой musofirda yurgan yurtdoshlarimiz kirib o'zini biznesini qilaveradi-da. U yerda dokument so'ramaydi. IP kerak emas. IP kerak emas. Sizdan yoki bo'lmasam qancha puling bor deb so'ramaydi. Siz mo'sh bitta tovarni sotishingiz mumkin u yerda. 10 ta tovar sotishingiz mumkin-da. Shuning uchun biz Avito'ga upor berdikki, klientlarni, ruski auditoriyalarni yig'ib oldik. Biz nishalarini topdik, prodajani 12 qilish yo'llarini topdik. Hozir bolalar o'tirib sotyapti. Uzr. Telegram kanali qancha odam bor hozir? Mana shu o'quvchilar. O'quvchilar hozir 500 ta o'quvchimiz bor. 500 ta odam olib sotadi. Sotadi. Mana cheklarini ham xolasiz rezultatlar ko'rsatishimizki, shunaqa bolalar bor, bir kunda 50 ming, 60 minglik tovar sotadi. Molodets. Sochin iPhone 14 larni qo'yganmiz. 19 ming rubl optim bo'ladigan bo'lsa, bolalar 25 ming rubldan Avito'da sotyapti. Kuniga 2 ta, 3 ta prodaja qiladi. iPhone necha dedingiz? U haligi bilsangiz 14 Pro ichi XR chiqib ketdi hozir. Replika, короче. Ichi original, a ta korpus 14 Pro. Bu ruskiylarga yoqyapti-da. Bizlar o'zbeklar nima qilish uchun, nima dedi? Pantovatsiya qilish uchun. O'sha bitta telefondan 6000, 7000 ishlatgan bolalar bor. Bir xilgi odamlar bor, duxiylarni 300 rubldan oladi, 1.5 mingdan sotadi. Masalan, so, ko'p odamlar aytishi mumkin, nimaga qimmat sotadi? Endi u yoqqa yarasha o'zining mehnati ham bor-da. Masalan, u bola perepiskalarga javob beradi, obyavleniya qo'yadi. Poyatumi qimmat-qimmat Avito'da sotsa bo'ladi. Zo'r, вообще мощно. Bu bizga bitta proyektimiz aka. Zo'r, tabriklayman. Endi ikkinchisiga chiqsa. Ikkinchisiga boramiz. Ketdik.
Demek bu ikinci obyektimiz. Bu ikinci pomeşeniyamız aka. Nedavno 7 Seber'de Rossiya'daki pristavitel bo'lganman. Hozir Moskvaga katta qilib magazin ochmoqchiman. Planda hozir bu probni versiya desak ham bo'laradi, showroom. Aha. Qani ichkariga kiraylik. Bu nima bu? Endi bu uje tovarlar kelib tushdi. Xolosa mana shu video chiqquncha uje bu magazin ochiladi. Aha. Adreslarni operatorlar qo'yib qo'ysa bo'laradi. Biz nimani kutyapmiz? Hozir bu yoqqa mana krossovka zonasi bo'ladi-da. Tepaga krossovkaning reklamasi i stoykalarni o'rnatib ketish kerak bugun. Aha. Tepada podsvetkalarni yoqib ketsa, uje biz tayyormiz. Necha kundan keyin ochiladi? Shu 2 kunda ochiladi, xolosa. Da, prosta bularni termoqchi edik, bu chang bo'ladi dedi. Aha. Faqat termay turinglar dedi. Shunga terganimiz yo'q aka. Hozir qarang-da, mana kiyim, kechak, mana krossovkalar ko'ryapti. Bular qayerdan kelyapti? Bular aka o'zi aslida Turkiya nima chiqadi, Malayziya chiqadi. Kachistvasi zo'r. Birinchi buni o'zini skladi Toshkentda. Toshkentda. Poytomi birinchi Toshkentga tushadi, keyin bizga keladi. Endi biz hozir o'zimiz o'quvchilar bilan shunaqa plan qildikki, Azon, Valbreslarda birgalikda sotamiz. Oborot katta bo'ladi. Endi primoy keladigan qilamiz, xudo xolos. Tovarlar O'zbekistondan kelyapti. Hozircha O'zbekistondan kelyapti tovarlar. Qancha pul tikildi bu proyektga? Endi bu proyektga to'g'risi bu stil o'zi bilasiz, qimmat stil, loft stil, poytomi har birta va unaqa stolkalari qimmat bo'lganligi uchun pomeshenyani o'ziga qadar bir 600 mingdan ortiq pul ketdi. Kichkina joyda remont 10 ming dollar. 10 ming. I plus tovar. Tovar necha pulga? Tovar opsi slojens 27 ming dollarlik birinchi zakup bo'ldi. Hozir ikkinchi zakup bazavi futbolkalar bo'lyapti 6 ming shtuk. 24 ming dollarlik bo'ladi. U o'quvchilar bilan birgalikda sotganida u. Paketlarigacha kelgani? Da, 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 paket. Zo'r. Endi narx-navo keladigan bo'lsak, приблизительно qanaqa narx-navo? Endi narx-navo aka bitta qimmat bo'lmaydi. Chunki bizning asosiy fokusimiz Azon bilan Valbresda ruski auditoriyaga-yu. Именно o'zimizni o'zbek auditoriyaga ko'p qo'ymaymiz. Ular kelib, mana ustimdagi adidaslarni arzon olsa bo'ladi. Chem, Nike, Adidasdan ko'ra arzon bo'ladi, lekin kachistva одинаковый. Bir xil. Bir xil, mana o'zingiz ham ko'rsangiz bo'laradi. Kachistvalari zo'r aka. Jenski. Sportivkalar bemalol ayollar. O'zimizning qizlar bemalol keladi. Xolos endi krossovkalarda yangi modellari chiqqan, yangi kolleksiyalar chiqqan. Uni ham uje bir haftada отправка qilishadi. Agar kim qaysi shahardan ko'rib turgan bo'lsa, bemalol internet orqali ham Instagramdan zakaz qilsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Boshqa shaharlardan. Tavsiya Rossiya bo'ladi. Bepul bo'ladimi dostavkasi? Endi harakat qilaman bepul qilishga. Bepul qilingda. Bu endi bu natsionalni brend ku. Ha, bu brend ko'tarishimiz kerak. Shu именно Rossiyada. Da, именно Rossiyada. Zo'r, malades. 2 kundan keyin akreditatsiya. Da, texnik ochilish bo'ladi. Texnik ochamiz, xudo xolosa 11-chi kuni nima bo'lyapti? Ana show boy bo'lyapti. O'sha boyga O'zbekistondan avtomobillarni ham chaqirganmiz. O'sha direktorlarini kelib, ular ham shu yerda birga bo'ladi. Ochilish marosimida. Mahmud aka, Murodov ham nasib qilsa keladi. Qolgan odamlarni ham taklif qilamiz. Zo'r. Demak, 2 kundan keyin ochiladi. Bu uje video chiqqanda uje ochiq bo'ladi. Bemalol kelib, xarid qilishingiz mumkin. Endi berlar qanaqa ko'raylik-da, yuring ichkari kiring. Endi Rustam aka, mana bu zona, bu prosta sklad. Bu prodavets uchun joy. Ko'rsatmasangiz ham bo'ladi. Ha, best class. Sklad, ha. Bu yerda tovarlar turadi. Mana bu yerda hali ham tovarlar ko'pligidan hamma yoqqa nima qilganmiz? Yo, buni sizga aka, bu podarkka spesial tayyorlaganmiz. Kichkina bo'lsa ham aka, olib qo'yasiz. Gap yo'q, rahmat. Krossovka i sizning ayolingizga chiroyligina sportivka. Endi o'zingiz kelasiz, boshqa narsalar ochilganda o'zingiz ham bitta kompleks. Xudo xolosa. Gap yo'q. Keyin uje sport bilan shug'ullanamanda uje aniq. Rahmat, sog' uchun. Endi bu yoqda reception o'tiradi. Buni olib qo'yilgan chunki kim tepa qo'ydi, reklama qilishyapti. Xolos, reception o'tiradi, zakazlarni primat qiladi, kelgan klientlarga obslujivat qiladi i dostavkalarni po всей России jo'natadi. Zo'r. Endi yana bir shu yerda mana 2 kundan keyin ochiladi deyapsiz. Daha bir skidka, aksiya, bir bepul sovg'alar, bir narsa beraylik. Agar Rustam akani hozir ko'rib turgan, bizni kuzatib turgan obunachilarga endi prosta tak bo'lmaydi-ku bu programa. Davayte like bosinglar o'rtoqlar, kommentariyada o'zlaringning fikrlaringni yozib qoldiringlar. Albatta men
birinchi emas, bir 5 ta kelgan xaridorga o'sha bazı ve o'zini O'zbekistonda futbolkalardan men podarka qilaman aka. Bepul. Bepul. 5 ta odamga. 5 ta odamga. Do'stlar, lekin Rustam akani meni atmetka qilsin, shtobi qolgan odamlar ham ko'rsin. Instagramda atmetka qilsa? Da. Mana, oson kelasizlar, Instagramda atmetka qilasizlar. 5 ta odam. 5 ta futbolka bepul olib ketaverasiz. Tak, like da ham bosinglar. Da. Men like. Kelib mana shu yerga Rustam Rahmonov kanalidan keldik deysizlar. Like bosganman, mana atmetka qilaman, futbolkani ham kiyib ketaverasiz. Da. Shunaqa. Zo'r, molodes. Sog' uchun alohida rahmat. Sizga ham katta rahmat. Hali bir bitgandan keyin al yana kelamiz. Yo, bitgandan keyin endi bitta chiroyli bir yana vipus qilamiz. Tovarlar bilan yaqindan tanishtiramiz odamlarda. Hamma tovarlarni ko'rsatamiz. Moskvada qachon ochilish? Moskvada endi hozir plan qilyapmiz. Xudo xolosa 2 oylar davomida ochib yuboramiz Moskvada ham Targ'ov Center ichida. Bu yoqda galereya, Stockman Targ'ov Center'larda ochmoqchi edim. Endi arendasi to'g'risi 1 million, 1.5 million da 1 oyiga. Siz hozir bu yoqda 1-chi oyligini to'laysiz, oxirgi oyligini to'laysiz, i+ remontga tiqasiz. Zalog i+ remont kamida bir 6-7 million ketadi. Ketadi da, hali boshlamasdan. Shuncha. Endi sekin-sekin. Da, endi sekin-sekin. Sami glavni boshlanib olindi. Endi haliga pastda aytdim-u, aka seller bolalari tavar sotadim-u, endi planimda bor, o'sha bolalar ham yana ham razvivatsiya bo'lishi uchun buni ham men sotishga bermoqchiman ularga. Bering, optim narxida, optim narxida bermoqchiman. Zo'r. Ko'rdinglar hammasini o'zingizlar. Endi esa 3-chi obyektingizga qarab yo'l olamiz. Ha, u yaqin mana shu yerda. Qayerda? Yes, Sunnatullo. Keling, siz bilan ham salomlashib qo'yaylik. Sunnatullo, yaxshimisiz? Ishlar bo'layaptimi? Sog' bo'linglar. Nimalar qilyapti Sunnatullo? Sunnatullo o'zi kecha birinchi videosini chiqardi YouTube'da. YouTube'ga 10 mingta promotor bo'ldi. YouTube kanal pastda kiringlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Rustamaga abichat deganda. Ha, abichat qiluvdim. Kanalingizni ochsangiz, reklama qilib beraman deb. Rahmat. Nima ish qilyapti YouTube kanalda? YouTube kanalda endi misol uchun shu tovarlar qanday sotyapti, kimga dostavka qilyapti? Razvivats qilyapti da, ertaga xudo xolosa o'zini brendini qiladi, magazinni ochadi, planda shunaqa. Zo'r. Gazini bo'lsang. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar, podeshka qilinglar. Akim agar Sunnatullo haqida istoriyani bilmasa, Mamayev kanaliga o'tasizlar, hammasi o'sha yerda ko'rasizlar. Sunnatullo kuryerlikdan chiqqan biznesmen esa. Ketdik. U Mamayev School. Da. Endi bu yerda men ko'p bo'lganman. No hozir ko'proq endi so'raymiz Abbosdan. Abbos, Mamayev School nechta точка bor hozir? Mamayev School obshiy Rossiya bo'yicha Moskvada bitta ofisimiz bor i Moskva City da ham ofisimiz bor. U biz uni sinemat qilamiz. Chisovoy, savoy plata. Coworking. Peterda ham xuddi shunaqa, betta bitta ofisimiz bor i Maratada bitta ofisimiz bor. Uni ham coworking, qarochi. Qachon mana darslarimiz boshlangan payt sinemat qilamiz, boshqa payt sinemat qilmaymiz, lekin bu postoyanni ishlaydigan ofislarimiz. Imini Mamayev School'da qanaqa dars berasizlar? Endi Mamayev School'da hozir kunda o'sha azon, valbrisda dars beryapmiz. Nedavno Toshkentga borib keldim. U yoqda ham uzun platformasida yo'lga qo'yib keldim. Xudo xolosa u yoqda ham o'quvchilar o'qiyapti. Xullas marketplace'larda tovar sotishlarni o'rgatamiz. Oldi sotdi. Oldi sotdi. Cheriz internet. Cheriz internet. Nechta odam o'qib chiqdi? Endi biz o'tgan yili fevral oyida boshlagan bo'lsak, shu kungacha bir 500 tadan ortiq odam o'qitganmiz. Xudoga shukr, juda ham ko'p o'quvchilarimiz rezultatda, juda ham ko'p o'quvchilarimiz o'zlarining shkolalarini ochyapti. Ko'plari daje O'zbekistonga borib, mana uzun platformalarni yurityapti, maktablar ochib, xullas oborotda normalli o'zi divizional qilyapti. Ko'p odam yo'lini topdi. Rezultat bor. Rezultat o'quvchilarda. Endi 500 odam o'qib chiqdi deyapsiz. Baribir negativchilar bor-ku. Endi u polibomi hamma joyda bo'ladi, negativ, chunki bitta maktabda o'qiydigan bo'lsak, hamma aloqa bo'lmaydi, to'g'rimi aka? Kimdir pul uchun kiradi, kimdir o'zini kelajagi uchun kiradi, kimdir nimanidir olay deb kiradi, kimdir okruženiyamni o'zgartirib kiradi, yangi odamlar bilan tanishib kiradi. Hammada xayol, fikr har xilda. Kimdir 30 ming rubl o'qishga pul bersam, o'shani bir oyda 300 ming qolaman, boy bo'lib ketaman deb kiradi. Lekin bizda qo'limizdan kelgancha offline tarzda, onlayn tarzda o'zimizni iplarimizni berib, kerak bo'lsa mana oxirgi
oxirgi zapuskimizda tovarlarni ham o'zi biz padralizatsiyaga beryapmiz-da. Shunda bu pulini yo'qotib qo'ymasin. To'g'ri, o'zini pulini tikmasin, sizlarni tovarlarni, tovarlarimni sotsin, o'sha plashatkani minus taraflarini ko'rsin. Pilus taraflarını görsün, Azon, Valbris, kaçan pul taşa bir adı, kanaka prosentleri var, görsün. 3 ay okuydu, 3 aydan keyin, uverin bu genden keyin, özüge özde boşka produk ulaştıksın. Boşka produk koyup, da. Satacağını böyle. Siz mi sol, hayırdan bilas ki, aynen bana şu produk yaxşı satıladı. Kaysi produk? Nu, lüboy bana, siz de aytarız ki, mani produktumunu satışadı, mani maksimotlarım. Bu rinik, şuna kadar narsa ki, oldun bilseyiz, magazinlerde, ya ki, dökörler açken bulsak, sizi o menge yok dedi satırganımıza. Hazır şuna kadar Impostite, Market Grow digen özünü programmaları var. Analitik programmalar. Mesela için siz üstünüzdeki bana şu futbolkanı satmakçı bulsayız, birinci analiz kısayız buladı. Bozorda hazır bana şu tavar... Sprot var mı yok mu? Ki, yok mu? Vot. Demek analitika kılıp siz tavarlardı okulçularga biraz. Yok, biz kendi kılıp analitik kılıç dersini yazgımız. O bir marta bu medyada 10 ta video buladı. Ben şu ahirge ağzı okuyatken patologiye bergımız. Toys biramız. Hazır o halim okuyaptı. Şimdi tüketerdi. 20 çiz soruları tüketerdi. Eski okulçularımızda hem şuna kadar vazgeçmişler bor. Kanaka vazgeçmiş. Mesela için ben uzunge kırıp geldim mi? Eski okul çıkıp gitken mi? Uzunda dersini bir ispatını oladı. Avito dersini kıldım mı? Bir ispatını oladı. Oşa analitik dersini kıldım mı? Bir ispatını oladı. Onda ucu dostu bor. Patamış da o mama school okulçısı. Seriyoz mu? Da. Eğer o taşap gitken olsa, ya ki maksadı kanakadır griyazini bölüdüken olsa, ona kadar da bilmiyorum. Kalıp gitti herhalde. Kalıp gitti herhalde. Şunarlı. Mama school 5 yıldan kere de görüyoruz. Şimdi Mamay School 5 yıldan keyin Rossiyaning har bitta shahrida, endi Toshkentga o'zi biz xudo xolasa kirib bordik. I keyin Mamay School ne tolka Azon, ne tolka Valbris, ne tolka Marketplace bo'ladi. Bu dushi, mana yaqinda Mahmud bilan infografika nimasini yozyapmiz, darsini, Avito darsliklarini kirgizdik. Endi dalsi davom etaveradi. Qanaqa yangilik bo'ladigan bo'lsa, yangiliklarni maktabimizga qo'shib ketaveramiz. Yaxshi. Tahlil napravleniyada. Tahlil napravleniyada. Blogerlik darsini siz bizga yozib berishingiz mumkin. Tahlil napravleniyada online, qarochi, katta maktab bo'ladi. Online va offline maktab bo'ladi. 5 yildan keyin. Da. Xudo xolasi. Kim kiradi? Misol uchun 5 yildan keyin qanaqa yangi produkt bo'lsa, do'sti bo'ladi. Yo'q, bepul. Bepul. Вообще мощно. Bu как криптовалюта, да? Hozir Bitcoin bir marta sotib oladi-ku. Ertaga Mamay School'da 100 xil produkt bo'lsa, o'sha odamda do'sti bo'lib turaveradi. O'tib-o'tib ketaveradi. Produktlarni ko'rib, o'qib chiqishi mumkin. По сути, zo'r, zo'r. Молодец. Kurs haqida summasi necha pul? Просто bu reklama emas, men narx-navoni bilmoqchiman. Necha pul? Endi akademiya Azon, Wildberries'ni o'rganish. Keling, men sizga lutchi mana shu videoni oxirida bir zo'r bitta bonus qilib beraman. O'sha yerda tushuntirib beraman, bo'laradimi? Bo'laradi. Farqi yo'q, gap yo'q. Bo'ldi, hozir nima ish bilan shug'ullanyapti? Endi bu yoqda kuratorlar bor. Ha, darslar bizda asosan kechki payt 6 dan 8 gacha, 8 dan 10 gacha bo'ladi. Undan tashqari kuratorlar kelib, uyga domashniy zadaniyalar beradi o'quvchilarga. O'shalarni tekshirib, tushunmagan o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa, tushunmagan o'quvchilar ustida ishlashadi. Tushunarli. Endi o'zi ular bilan gaplashmayman, kak butta hozir hammasi postanova bo'lib qoladi, akamiz prosta o'tiribdi. Assalomu alaykum. Bu yoq o'quvchimi? Kim bu? Son yaxshi mustaga. O'quvchimisiz? Yo'q. Yo'q, o'quvchi emas. Avitoda ishlayman. Avitoda. Avitoda shu sotuv-sotuvlar shug'ullanaman. Nima ish qilasiz Avitoda? Asosan rozimsa optim tovarlarni sotaman. Masalan, kim keçe elektronika, tada texnika. Xeyr, bozordan olib sotasiz. Bozordan olaman, sotaman. Avitoya qo'yib sotasiz. U qanaqa bir protsessni bir tushuntirib beringchi. Qiladigan ishingiz, topadigan pulingiz taxminan. Aslida tovar qo'yaman. Yo'da optiy narx har bitta magazinda men optim rozinchni senani ko'rsataman. Zakaz olaman. Hozir dan moment Avitoda emas. Shu tovarka bilan i dropshipping bilan ishlayman. O'sha Avitodagi sotuvchilarga tovarlarni yetkazib beraman. To'y siz optovik. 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 Bozordan yig'asiz tovar, optovik bo'lib, ну, qolganlarga borasiz. Jo'natish hammasini o'zim. O'z qilasiz. O'zim qilaman. Aborot qanaqa? Aborot bo'ladi, yaxshi. Ya bo'ladi, yaxshi. Bo'ladi, yaxshi. Qancha bo'ladi? Kuniga endi o'zingizdan kelib chiqibdi. Masalan, qancha ko'p harakat qilsangiz, qancha klientlar bilan gaplashsangiz, tovarlarni vaqtida yetkazib bersangiz,
Şunca kop işliyizdi. Bugün bana kança tavar yubordiyiz, kança zakas olduyiz? Tak, bugün bir istaksanatı futbolke, vitrofke, 50 dana, şu 700'ge yakın tavarge zakas oldum. Ucu zagurca atıp, ucu jönatılot proseste. Aha. Zakas ogan paytiyiz, pullu kanayi xisop tokuladı? Pullu nak berişadı, birinci predoplatı 100% hardoyim. 100% çünkü pastayanlı klientle bor. Mesela Avito'nun sotuvchilarini o'zi bilan ham ishlayman. Hozir klientlarning soni 30 tadan oshdi. 30 ta sotuvchiga men xizmat ko'rsatib beraman-da. Bugun necha pul topdingiz? Shundan gapiring. Sof foyda. Bugun yo pul sanadingmi? Prosto qiziq bitta manga bo'lsa hammaga qil. Yo, o'sha 700 ta tovarda 100 rubldan qolgan bo'lsa ham, endi rasxodlar bor. Tak. 48 ming toza foyda. Rasxoddan tashqari. Bir iş kılmayalımız mı? Normal mi? Kanı dakazat kıl olası? 48 bin işlediniz? Yok ki 50 bin işlediniz? Yok ne olayım ki? Ağzı karayın. Mesela bu tavarı Jonathan'dan ki... Bunu da otayın. Ağzı akimaz. Bana sinemalarda kursatın. Peripiskelerde bu. Yok bana peripiskeler. Şu ayet yapar mısın? Ekranda kursat varaz. Dakazat kıl işe. Yok ekranmaz. Başta ağzı kursatamız değil mi? Yok bana. Rostan bugün 48 bin topladı mı? Sürüyoruz mu bugün 48 bin? Bir günde Şahzot Telegram kanalımda 300 bin rubl pluşladı. Abito'dan bir günde. Sürüyoruz mu? Da, bir günde. Kandı yakılıp işlerdi. Misal için 400 rubl bana Lacoste'ni ogen bozordan. İyi 550 rubl sotken. 550 rubl'dan kim oladı? Oddi adam olmaydı, sotuvchi oladı. Misal için siz tuğladasız, Lublino'ya kim olamayız tavar. Hatta muşta siz bilet alışız gereği. Abdavik topishingiz kerak, gazetingizni zinimat qilishingiz kerak, vaqt yo'qotishingiz kerak. A bu ustiga atayga 100 rubl, 150 rubl qo'yib sizga beradi. O'zingiz yuborib yuborasiz. Ha, siz yuborib yuboradi, siz magazinda soting, xot Avito'da soting, soqa qiling. O'sha paytda necha zakaz tushdi? 3200 ta futbolkaga zakaz tushdi. Qo'shar brend. Bir kunda 300 ming pul ishladingiz. 360 ming. 360 ming. Maladi, sizga necha pul beradi? Ya endi Shahzod manda abitolog, o'quvchilar. Ah, siz ham o'rgatasiz. Da. Abitani. Bu kak kursga yana bonus, to'g'rimi? Da. Yaxshi. O'zi Shahzodda istoriyasini aytib beradigan bo'lsam, bu azon kursida o'qiyman deb uydan O'zbekistondan turib videoni ko'rgan. O'zbekistondan turib. To'xtang, qolganini o'zi aytib bering. Aha. Şu O'zbekistonda ko'rgan mı? Endi ko'zim tushib turardi. Azonda panatsiya yo'q edi. Keyin o'rganib chiqib, noldan boshlab ko'rganman videolarini. Keyin shu Moskvaga kelganman to'g'ridan-to'g'ri. O'rganaman deb. Yo'q, birinchi tanishish o'zimda bitta narsa bor, masalan, qanaqadir narsaga qiziqdimmi, borib ko'rmasam bo'lmaydi ko'zim bilan. Ushlar masalan, internetda bu. Internet har xil kelmadim, o'rgandim, qaradim, lekin moli yetishmagan. Pul yetişmeyen. Ha, o'qishga pul yetişmeyen. 30 bin rubl. 30 bin rubl pulum yok idi. Realni yok idi. Kendi odam bari bilan variant qidirish kerak. 30 bin rubl yo'qligi uchun o'sha 30 bin rublda ishlayman birinchi. Masalan, Avito'ga kirib kelsam, kuniga 5 tadan sotsam, kuryerligimni qilsam, 5 tadan 300 rubldan qolsa 1,5 ming rubl. Kuryerligimdan 2 ming bo'lsa, budjetda 1 oyda uyga pul jo'natib, hammasini qilib, keyin kelsam bo'ladi deganmanda. Shundan boshlanib ketgan Avito'ni savdochilarga. Bitta-bitta endi kuchayib borgan, chunki o'zim ham savdo-sotiq sohasida ishlaganim uchun bilaman-da. O'zingiz avval nima ish qilgansiz? Ha? Avval nima ish qilgansiz? O'zbekistonda. Logistikada ishlaganman, bozorda ishlaganman, shu sistemani tushunasiz ekanda, bo'lmaydi. Bozorda ishlaymiz, endi uydagilar ham hammasi tadbirkor. Hammasi tadbirkor, shu tadbirkorlikda shug'ullanadi. Endi bizda ham optoviy prodajada. Toshkentda ham, masalan, asosan Toshkentda yashasa, o'sha. Endi panatsiya bor. Masalan, kamroq qolsin, ko'proq soting. Da. Endi o'zga yurtda yurimizda ma deb 1000 rubl hech kim bermaydi. To'g'ri. 50 rubldan qolganda ham 20 ta futbolka sotsam 1000 rubl qoladi deb. Shunaqa panatsiya bo'lgan, sekin-sekin. Abtavikda bu mushlanib abtavik. Bu normal bu. Naborot katta-katta abiyomda ish qilasiz bu. 5 rubldan ham 1000 rubl, 5 rubldan ham 10 rubldan ham ishlaganman-da. Qoladi-da. Masalan, abiyom bor. O'tirsam, baribir ham shu narsani bermaydi hech kim. Unga shuni sotib, 1-2 rubl bergan yaxshi. Kuryerlikka chiqsam, bitta dastavkaga 100 rubl bersa,
Nakor bu şıklı dediğim ben. Kunuga bana 48 bin bugün toptum diye yap. Soğut halı uçu bugün yok dostlar. 48 bin. Bu oyda kaç top bas? Çisti foyda ez özüzü. Tahmina. Plus minus. Yani da uzun hesap kitap görme yani. Nu milyon bor mu? Milyon bor, toçuna. Milyon bor. Dostlar bu normal mi? Narsaki bana bugün gördü. Ötken sefer 360 mi işlerdi. Bugün 48 mi işlerdi. Bir gün. 3-4 gün kanakada odduk buluşu mümkün. Yani de misal zakat bulması mümkün. Bu razı, özünün hareketi gibi oldu. Hatta turta magazini var. Turta magazinde turkul numada napravene. Abito da magazini. Da. Da. Çünkü Mamay School'da kuratorlarım hamasını tarlayan. Rezultat kılıyor. Rezultat kıyan adamlar. Adı dışı, yapıyor. Malades. Lübom suyu çok hoş gerek. Çok hoş gerek. Da, farkı yok bu kurs ya boşka öz üstüylerdi. İşler gerek. Ya ben ağzı bir yolda ait koyayım biz kursta reklam akıllı. Yok yok yapın demez ama prosto süre yapın da. Ya ya köp adam ait için mümkün ki ben de özü hazır kursa yapak. Sıra onu kimdir koşulu mahsul olsayım olamayız. Oyda ahırda ucu başlanadı. Bu şu oyda ahırda da. Cahini band koysa buladı lakin hazırca yapak. Ağzı ben sizge abunatçılarınızı ondan hem zor produkt bir mahsulman. Onu videonun ahırda aytaman sizge. Ahırda aytasın. Böyle. Ну, красавчик, мана көрдік хамасыны. Питерде бошлад, бошлаган ишлариз. Хамасы нормальны. Бу ям не каждому, мен болса. Хозыр енді пловга барамыз, битта ош йемиз. Ифторлык кылыйлыга каллашып калыпты. Вақтам уже бөлді. 20:11, мана сотам. Бізге примерно яна ярым сот көрсетіпті. Ярым сотта барамыз. Bor bir özbek çok şeyimiz. Ne diyorsunuz? Vallahi. Papti gaplaşıp ketamız yani. Через 300 метров поверните налево. Planlar qanaqa kelajakda? Kelajakdagi planlar endi xudo xolisa производство ochish Rossiyada. Aha. O'zbekistonda emas, Rossiyada. Ishlab chiqarish, любой ishlab chiqarish, misol uchun aytaylik futbolka ishlab chiqarishi. Aha. Просто uni chiroyli upakovat qilish, u biznesdi. Qanday qilib производство ochish, misol uchun qancha pul kerak bo'ladi arendavat qilish uchun, ishchilarning oyliklari, ichkaridagi texnikalar, общем, nech pul bilan производство ochib i uni qanday qilib marketplace'larda to'g'ri sotib оборот qilish kerak. S nolga buni narsasini tuzib chiqmoqchiman. Bu keyingi proyektim, xudo xolosa. Bunu O'zbekistonda biz uje amalga oshiryapmiz. Endi Rossiyada qilmoqchimiz. Keyin shu narsani odamlarga ko'rsatish. Chunki kimda jilaniya bor, kim o'shini o'zini производствосini ochmoqchi, shu narsani birgalikda ochishga yordam beramiz. Qancha pul budjet qilish, qancha nima uje sizda chotki panimaniya bo'ladi. Da. Shunaqa hozirgi kunda planlarimiz bor. Farzandlardan nechta plan? Ya bor. Farzanddan bitta o'g'ilda qiz. İkitigina mı? İkita. Sizde üçte. Yok bende ikita. Ha sizde ikita. Üçüncüye harakat kılıyap. Hı? Kaçan? Yani. O da bergen ku. Özizde. Mesela sama kaç kaydıydı yok ki sama brazavane. Şu özizdige pul sarflayız mı? Bilimizge. Da da. Ben yakında 160 bin rublge kursatı aldım. Hı hı. İyi plus. Şimdi biz kamanda bu işlegenliğimiz için. Ben kupra özümde kuratırlarımge kursa bir hemen. Küçük küçük ekspertlerden 100 bin, 150 bin, 1 milyondan ortak şu gün geçe ucu Mamayev School'da kuratörleri kursa gəm ben özümge liçine tam 500 bin'e yakın ucu aldım ya. Kurs. Kurs. Özünüz üstüze hem var mı? Da, da, bu bu meydiş de mesela. Kanışını usuz kanay. Da. Mesela biznesde avtomatizasyon degen artı bu orada. Da. Mesela özde biznesinizi kançalık avtomatizasyon degen? Bunu üstüde biz işleyapız, ucu 3 aydan beri işleyapız. Çünkü bizi biznesi başlaganımızda hiç kim bizge kandı kılıp doğru pul sanayişte ürgetmegen, kandı kılıp doğru gladovet kılıçtı, kana kadar investisyonda kırgızıçtı ürgetmegen de. Şimdi bana sekin sekin hatalardık yanımızdan kegen, uşa işçilerde küçüğünü köpeytirip işleyapız. Uşa fin tablo digen programmalar bile işleyapız. Uşa bizde buhalterler var ucu. Bana lichine özümde rasxotlarımızı sana veredigen programmalar bile işleyapız. Ben oylayman ki bu narsa biznesge kere. Çünkü bu narsasız biznes minmandıp odam özünü xısavlap bomedi de. Bana özümde biznes minmandıp yürardım. 3 ay 4 ay oldun.
qarasam, u men biznesmen emas ekanman. Chunki men daji topayotgan pulimni to'g'ri sanashni bilmasam. Hozir mana 3 oy bo'ldi, hali ham o'rganyapman. Xudo xolasa yana bir 4-5 oydan keyin ayta olaman sizga, men biznesmen, который nech pul topayapman, nech pul rasxod qila olaman. Hozir qancha rasxod qilyapsiz? Endi bir oyga men chotki siz endi daxot emas, rasxodingiz haqida gaplashamiz. Agar rasxodimni agar sizga aytadigan bo'lsam, именно ofislarimning o'ziga 450 ming rubl rasxod qilaman. 500 ming pasti. 500 ming rubl. 20 bu arendalarida, to'g'rimi? Bu arendalari. Aha. 23 ta ishchi bor. Aha. Ular endi kimdir protsentga ishlaydi, kelayotgan obrotdagi daxotdan, kimdir sotilayotgan tovardan ishlaydi. Mana misol uchun Azonda, Valbrestda o'zini menejerlari bor. Misol uchun siz mani menejerimisiz, ishchimsiz. Biz siz bilan, например, 1 million rublik tovar sotdik, 20% siz olasiz. Misol. Undan tashqari 10 ta ishchi bor, 3 ta ishchi Adil prodajada o'tiradi, o'sha Mamayev skulda keladi. 500 ming rasxod bu arendaga. Yana nech pul rasxod? 10 ta odamga 50 ming rubldan oylik beraman. Qolganlari protsentga ishlaydi. Yana 500 ming. Da. Rasxod 1 million. Da. O'zingizga qancha sarflaysiz? O'zim kiyim ko'p olasiz. O'zimga aytsam, topgan pulimdan ham ko'p rasxodim aka. Ne, seriozmi? Endi to'g'risi yashirish kerak emas. Mashinamni men naqd pulga sotib olmaganman aka, uni lizingga olganman. Har oy 168 ming rubl mashinaga to'layman. Bu bir. Ikkinchisi, xotinimni mashinani ham lizingga olganmiz. Endi u mani ayol. Xotiningizga ham endi xotiningiz emas, hali endi xotiningiz bo'ladi. Mashina berdingiz. Da. Qanaqa mashina? M4. U ham BMW. BMW. Nima uchun BMW? Ну, birinchi biz biznesni boshlaganimizda даже avtobusda, metroda ham dastavka qilgan kunlarimiz esliman shu qiz bilan. O'sha paytda ayasi 450 ming rublga BMW berganda, chirib ketgan BMWni. Shuni biz tovarlarni dastavka qilib yurishimiz uchun-da. BMWda shunaqa voqealar qaynona vlajit qilgan. Qaynona vlajit qilgan biznesga. Xullas endi shunaqa voqealar bo'lardi. BMWda yursa buzilib qolardi BMW. Ko'p yog' ichardi. Litrlab yog'ni bagajga solib yurardik, olib yurardik. Modellar bo'lganmizda. O'sha paytda endi keyin shunaqa возможность bizda paydo bo'ldi. Bizda уже ochgan ipimizda оборот aylanishni boshladi-da. Alibaba'da tovarlar sotib biznes qilganimizda keyin shunaqa imkoniyat bo'ldi, lizingga BMW olish. O'sha qizil lizingdi, lizingga unda 3 to'ri emas edi, unda 3 uy edi. Agar eslasangiz, uni biz 3 million 800 mingga lizingga olib chiqdik. Keyin uni berib yana boshqa oldinglar-da, to'g'rimi? Ha, Rossiyaga уже поставка to'xtatildi BMWniki, mana bu urush boshlanganda keyin ular bizga уже предложение berishni boshladi. Qaranglar, sizlarning mashinalarning narxi salkam 2 barobarga oshdi. Xo'sh. Вот не хотите продать. Biz aytdik, sotmaymiz, давай o'rniga boshqa olamiz, qimmatroq. Unikini ham почти yarimta оплатасidan ko'pini to'ladik. Lizingga olib chiqdik. Uni nechpa? Unga men 120 uni narxi 11 million. 11 million. Da, chunki u kupe adashmasa. U kupe 2022-yilda u. Unga hozir hech qancha qolmadi, Xudoga shukr. Qolgan bo'lsa 3 million qolgan qoldi. Unga men 120 mingdan unga beraman. Har oy. Har oy. Demak, qarang. Davay sanaylik. 500 ming arenda. 500 ming ishchilarga pul oylik. To'g'rimi? Undan tashqari ikkita mashinaga 200 ming, 300 ming uyaqa berasiz. Lizing beraman. Da, 1 million 300 ming. Qancha o'zingizga sarflaysiz? Yomon qiyin savol, chunki men o'zimga hech qachon pulni jilet qilmayman. Qimmat narsalarni o'zimni yaxshi ko'raman. Qimmat narsa, qimmat texnikalarni olishni yaxshi ko'raman. Har xil. Inakda o'zimga ko'proq rasxod qo'ysam 200 ming, 300 ming ketadi. Yoki kamroq rasxod qiladigan bo'lsam 150 ming ketadi. Ovqat, yeb ich. Xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham 1.5 million. 1.5 million bor. Shuning uchun men ishlamagan oyim 1.5 million minusga kirishim kerak. Shuning uchun menga nelizya to'xtab qolish nelizya ni в коем случае aka. Rasxod 1.5 million bo'lsa, daxot qancha? Shu daxot nima qiladi? Yo'q. Yo'q, bir xilgi paytlar bo'ladi. Biz faqat rasxod uchun ishlaymiz. Biznesda shunaqa bo'ladi.
Badra sot qilasizlar. Bir xilgi payt bo'ladi. Bir xilgi payt bo'ladi, 3 ga ko'paytiramiz. Yaxshi, maladis. Mamayev skulga kirganim paytimiz. Maytudimda, davay podpeshiklarga qanaqangdir bir bonus beraylik deb. Da. Qanaqangdir bonus haqida aytuvdingiz. Nima bonus? Tak, endi Rustam aka, men bu produkti siz obunachilaringizga tushuntirib beradigan bo'lsam, aka, mana hozir biz roza yo Ramazon oyida turibmiz-da. Misol uchun ko'p odamlar aytishi mumkinki, maqsad kurs sotish. Ha? Lekin men sizga hozir shunaqa produkt beraman, siz daje o'ylamaysiz-da, bu maqsad kurs sotish, maqsad yo'q, короче, kurs sotish degan maqsad. Qanday? Mana men shunaqa qildimki, 5 ta produktni bitta narsaga upakovka qildim. Nima u 5 ta produkt? Uzum market. Nimasi uzum marketda? Uzum marketda qanday qilib Rossiyadan turib yoki O'zbekistondan turib o'zini biznesini yo'lga qo'yish. Xo'sh, chunki uzum market hozir sami popularni o'sib borayotgan marketplace'lardan biri. Mana men kirdim, 280 million so'mlik tovar sotdim, mayda chudalar bilan, ha? Luboy odam minimalni 100 dollar bilan u yoqda biznes boshlasa bo'ladi. U yoqqa dokumentatsiya kerak emas. Chunki uzun marketda. Da, yo, qanday dokumentatsiya kerak emas? Men bunaqa Rossiyada IP kerak deb yurmaydi-da. U o'zbekmi? Misol uchun O'zbekistonda yagona darchadan bemalol yakka tartibdagi tadbirkorlikni ochsa bo'ladi. Xo'sh. 300 ming 800 ming so'mga. Xo'sh. Bularni ham ko'rsatasizmi, o'rgatasizmi? Da, u уже upakovani dars bo'lgan. Misol uchun uzun market. Xo'sh. Avito. Avito s nulya. Aka, Avito s nulya hali ko'rdingiz-a, Shahzod. Xo'sh. O'sha Shahzod misol uchun abuchatsiya qiladi. O'rgatadi. 48 ming topgan bo'ladi. Topgan bo'ladi. Bu ikkinchi produkt, uchinchi produkt Ves Rossiya. Misol uchun aytaylik, qayerda? Misol uchun Moskvada, Sankt-Peterburgda, misol uchun Kazanda, Turtsiyada yoki bo'lmasam O'zbekistonda nechta manda tanish avtobeklar bo'lsa, mana shularga do'stup. Aha. Misol uchun siz Moskvadamisiz, Lyublinoga boryapsiz-da, qayerdan tovar olishni bilmayapsiz. Men sizga уже направление beryapman, do'stup beryapman. Короче, borib, mana shu aptovikdan olsa bo'ladi deb. Da, i plus Telegram kanallari, kontaktlari, adreslari, ismlari bilan birgalikda. Aptoviklarni. Da, hozirgi kunda 180 ta aptovik bo'ladigan bo'lsa, bizda tanish, o'sha aptoviklarga do'stup. Bu uchinchisi edi. Xo'sh. I to'rtinchisi именно man. Mamayev School o'zi Mamayev Abbos o'zi Instagramda, Telegramda, TikTokda, Odnoklassniklarda tovar sotib ko'tarilgan bolada. O'sha produktni qanday qilib Rossiyada internet magazin ochish? To есть to'g'ri upakovka qilish, to'g'ri tovar tanlash, chiroyli kontent yaratish, lichni brend ustida ishlash, o'zim darsligi yozganman. Mana shu darslik. Bu to'rtinchisi. 5-inchisi akseller. Esa siz men sizga bugun tushuntirib berdim, akseller qanday qilib ishlash kerak? Dropshipping. Da, uydan o'tirib biznes qilish. Xo'sh. Misol uchun rasmlardan foydalanib, o'zini foydasini qo'yib, Avito'da, Instagram'larda tovar sotadi. Mana shu 5 ta produktni men bitta produktga upakovka qilganman. Xo'sh. Video darsliklar qilibdi. O'zi hozir u 5 ta produktga do'stup bo'ladi. 5 ta produktga do'stup bo'ladi i plus. Qarang, yana plus taraflarni men sizga aytadigan bo'lsam, hozirgi kunga o'sha produktga 200 ta bola ishlayotgan bo'lsa, уже rezultat bor. Avito'dan уже tovarlar sotishni boshlagan, AKSellerdan tovarlar sotyapti. O'sha guruhga men rezultatlar degan joyiga har kuni atchotlar tashab boraman. Kim qancha pul topyapti? Da, u yoqda haftasiga bir marta prime efirlar bo'ladi. Hozir mana yaqinda haligi iskustvenniy intellektmi nima o'shani darsligi bo'ldi, darslik bo'lyapti-da. Qanaqa bizda yengillik bo'lsa, u yoqda prime efirda bolalarga berib borilaveradi-da. U haligi ograniченности yo'q darslik yaratdim xullas. Xo'sh. Vot. Agar ularni men hisob-kitob qilib ko'rsam, agar donalab sotsam, 85 ming rublga to'g'ri keldi. Har bittasini qo'shsangiz. Qo'shsam. Aha. 5 tasini qo'shsangiz, har birtasining narxini hisoblab. Da. Aha. Lekin men 100 dollar qildim, aka. Hamma produktni 100 dollar. Chu 5 ta produktni 100 dollarga beryapman. Da. Ko'ryapsiz-da, mana 100 dollar. Mana odamlar aytishi mumkinki, maqsad kurs sotish. Agar meni maqsadim kurs sotish bo'lganda, men har bitta uzumni Toshkentda biz 300 dollarga o'rgatamiz. Aka, sizga qo'shilish 5000 rubl.
Avitonu dersinde 15 bin rubl. Mana lichni agar men Instagramda tovar sotishni o'rgatadigan bo'lsam 30 bin rubl. Olamanda agar kimgadir men sotmoqchi bo'lsam, kimdir meni oldimga kelib hozir Abbos menga Instagram, Telegramda tovarlar sotishni o'rgat desa 30 bin berdiman. Yoki Abbos, пожалуйста, menga Moskvadagi, Sankt-Peterburgdagi, Turkiyadagi, O'zbekistondagi optim tochkalarni menga kontaktini ber desa menga pul berdiman. Потому что kim hozir bepul ishlaydi? Yana to'g'ri aytibman. Yo'q, 10 ming, 15 ming rubl olaman unga ham. Men bo'lmasam boshqasi oladi. To'g'risi hamda sizdan hozir kelib Rustam aka aviakassa biznesini o'rgating desa, siz o'rgatasiz, lekin u sizga vaqtingiz pul turadi-da. Da. To'g'rimi? Menda 50 ming rubl aviakassa bor. Da, shuning uchun men shunday qildimki, odamlar rozi bo'lsin. Men u yoqda hech narsa abishat qilmadim aka. Sen boy bo'lib ketasan, sen millioner bo'lib ketasan emas. Chista 5 ta produktga направление. Shu hozir o'qiyaptimi bola shu narsa? Nechta 200 ta bola o'qiyapti hozir aka. 200 ta bola o'qiyapti. Rezultatlar bor. Rezultat uje bor. Hali dars oxirigacha yetgani yo'q, uje rezultat bor. Qaysi sferalarda? Hozir paka avito sferasini ular o'qib chiqdi. Endi hozir uzum sferasiga o'tishdi. Aha. Bitta-bitta o'rgatiladi hammasini. Da, bitta-bitta, bitta-bitta o'rgatib boramiz u. U darsliklarda, obshi dars planda 36 ta video darslik bo'lish kerak. 70 martta prima efir bo'lish kerak. Yaxshi, 100 dollar. 100 dollarga. Arzonroq bo'lmaydi yana. Yo'q, u arzon bo'lmaydi aka, u boshqa iloji yo'q. Потому что u yoqda bilasizmi? 5 ta moderator ishlaydi. O'zingiz prestav ko'ring, moderatorlar 50 ming rubldan 5 tasi 250 ming rubl bo'ladi bir oyda. Ha? U o'quvchi 5 oy o'qishi mumkin. 6 oy o'qishi mumkin. U yoqda aytayapman-ku, nima yo'q, har hafta prямой efir. Men prямой efir qilaman, moderatorlar prямой efir qiladi. Yangiliklar paydo bo'lsa, yangiliklar tashlaydi u yoqqa. Obshi bu proyektda oxiri yo'q proyektda. Hozir kim 100 dollar bilan qo'shilib qoldimi? Ertaga kompyuter darsiga paydo bo'ldimi? Dostup otkrita. Infografika darsi paydo bo'ldimi? Dostup otkrita. Yoki men Xitoylik tanishlarimdan tovarlar zakaz qilishdi. Qanaqadir bir yangi yo'lni o'rgandimmi? Prямой efir qilib, bepulni beraveraman ularga. Mana shunaqa produkt qildim. Короче, 100 dollarga shtobi hammaga dostupna bo'lsin, hamma maza qilsin. Mandan shu hozirgi paytda yangilik va sizga obunachilaringizga, ну, типа как бы yordam. Buni qanday sotib olsa bo'ladi? Endi bunga biz spesialni sayt qilganmiz. Xo'sh. Shtobi hozir bitta biz kortga gaplashib ketyapmiz siz bilan. Sayt qilganmiz, saytda podrobniy yozilganda. Men agar hozir gapdan nimandir tushunmagan bo'lsam, bemalol telefon qilib, men polni ma'lumotni ola olamanmi? Da, polni ma'lumotni olib ofislarimizga kelib, o'sha opisaniyaga agar siz qo'yaman desangiz, o'sha silkasini qo'ysangiz, odamlar bemalol o'tib mana shu narsadan shug'ullansa bo'ladi. Eng qizig'i hozir mana Sebrni produktini olib kirdimmi? Xo'sh. Endi Sebrni produkti u yoqda ham bo'ladi-da. Ha, bu o'quvchilar ham sotadi. Da, da. Men nima produkt topsam, ular hammasi sotadi. Ular komanda bo'ladi, tamam. Mana maqsadim reputatsiyamni o'ltirib qo'yish emas-da. Hozir misol uchun ularni men addenni kurs qilib sotsam, normalligina soqqa ishlayman. Men yashirmayman. Uzumdan misol uchun 300 dollardan hozir 10 ta odam o'qiyapti O'zbekistonda. 3000 dollar bo'ladi. Bu degani men 3000 dollarga 30 ta bolaga 10 ta bolani 30 ta bolani 100 dollargina sotmayapman-da, 10 ta bolaga sotyapman, zot o'sha pulda ham ishlayapman-da. A siz bu yerda ham uzum, ham Avito, ham Instagram, lichni brend, Alibaba, Instagram, это лич nima, Akseller и Plus, Pafse Rossiyadagi optim tochkalari dostupi. Hatto 100 dollar mı öyleyman ki riskavat kılış için tavuz doyu. Da, o riskavat kıp prosto kirgani ki o rahmet ayta adı. Ben sizge bana o zıflardı kursa açışım. Siz produktiyiz gözü. Kançalik iş onas? Ben produktum ki 1000% iş ona bana ki. Razaçıravanya bölmeydi mi? Yo, vabşe problemi bulmaydı o produktumla. Yo, min demege uverim bu bayt yapam. Потому что как открыть офлайн магазин? A, xo'sh. Misol, hozir Targov Center'da siz offline magazin ochmoqchisiz. Aha. Mana elektronika yoki adejda. Vot informatsiya olishingiz uchun nima qilasiz? Misol uchun. Kim shu ish bilan shug'ullanyapti, o'shani oldiga boraman. Xo'p, o'sha odam sizga bepul beradimi informatsiyani? Yo'q. Necha pul примерно направление beradi, qanday qilib magazin ochishga? Просто, грубо говоря, o'zingiz оценивать qilingchi. Ну, olsa kerak bir 30 ming. Unda, men o'shani 100 dollarlik ichiga ham tiqib qo'yganman.
qanday qilib san Rossiyada magazin ochishing mumkin? Offlayn magazin targ'ov sentrlar ichida. Tushunyapsizmi? O'zi aka sellerimda produkti bor-u, haligi dropshipping. O'shani o'zi odamlarni rozi qiladi. Qolgan produktlar u o'ziga bog'liq. Chiqdi bonus. Da. Avito misol uchun uzum hech kim unaqa informatsiyalar bermaydi. Shuning uchun men qo'rqmay mazza qilib gapiryapman. Kitobi o'zimda hayotimda ham shunaqa produktim bo'lsinki, ssilkani qo'yaman. Pastga kiringlar. Birinchi informatsiya bilan polni o'zingizlar qiziqib chiqinglar. Kerakligicha ma'lumot olinglar. Lekin men o'zim ham qiziqdim. Men o'zim ham bir sotib olib ko'rmoqchiman. Chista radi interes. Nimagaki siz ustamaga mana qarang, sizni sharoitingizdan kelib chiqib men aytaman, siz biznesmen. Xo'p. Misol siz aviakassiyangiz bor, blogersiz. O'tirib kompyuterda ustida ishlamaysiz, yoki vaqtingiz yo'q, yoki tovarlarni analiz qilgan vaqtingiz yo'qda, siz prosta любой odamga o'sha produktni olib sotib bering. Men o'zim YouTube kanalimda o'sha odamning rezultatini ko'rsataman. Misolda bitta bolaga podarka qilasizmi bilmayman, mana kimnigadir aytadi, mana shu produkt senga. Ertaga u bola kelaver Rustam aka, men o'sha Abbosning produktini oldim. Onasi emsin Musur ekan yoki bo'lmasa prosta suv ekan, ob-havo ekan desa, siz mana YouTube o'zingiz YouTube kanalingizga olib chiqib, onasi emsin nima qilasiz? Nima deydi? Xohlagan gapimni gapirasiz. Xohlagan gapingizni gapirasiz. I plus haligi qara, mana bunaqa ob-havoni san musofirdagi bolalarga sotgansan deb qo'rqmay gapirishga sizga jabr bor. Bozuq ganaj deb gapiraveraman bemalol. Gapiraveras. Da. Men aytayapman, bu produktimga 100% qolgan produktlarimga uveriman. Lekin qolgan produktlarimga nimaga uveriman? O'z prestab ko'ring, aka, mana Rossiyada musofir yurgan insonlarga men ipimni topshirib beryapman. Eta uzi o'sha berayotgan puliga o'zi rashod desa ham bo'laveradi-da. Mana siz hozir o'zingiz produktingizga uverinsiz. Chotki deyapsiz. Lekin Azon Valbrisda o'qib chiqib sizda o'xshamagan ishi o'quvchilaringiz bor-ku? Bor, bor, bor. To'g'rimi? Da. Bor, nimaga yo'q, bor aka. Ular haqida nima deya olasiz? Endi qarang-da, mana dastatchini ularga znanya bera olmadingizmi yoki nimada? Nima bu gap nimada berdi? Endi ularga o'xshamadi. Endi qarang, men aka publichni odam. Xo'sh, mana siz bilan uzi YouTube'ga chiqyapman. Xo'sh, mana 4 ta 5 ta ofisim bor. Xo'sh, masala, men bir marta o'rganib turib qochib ketadigan odam emasman-da. Lekin mana shu skulga kelayotgan o'quvchilarga biz birinchi kompyuterni o'rgatishimiz kerak. Nimaga? Потому что ko'p odam upravlyat qilishni bilmaydi kompyuterda. Aha. Bu bir, ikkinchisi rus tili. Qanday qilib klient bilan obshenya? U atak Azon Valbrez kursiga bu narsalarni qiziqib olish kerak emas-da. Lekin biz yordam beryapmiz mana shu narsalarni o'rgatishga. Bir oy o'quvchilarga kamlik qiladi aka. Dars o'tish. Men hozir 3 oyga cho'zdimmi? Lekin men shunaqa deb qo'yibmanki, odam banda o'qiyapsanmi? Sanda do'sti bor. Eshiklar ochiq. Misol, telefonlar ishlayapti. Tushunyapsizmi? Mana yoki bo'lmasam, sanda qanaqa xato bo'ldimi? Davay shu xatoni ustida ishlaylik. Sen tushunmayapsanmi? Davay boshqatdan tushuntiraylik. Hozir sizda nedovolni bo'lgan o'quvchilar bor-ku, masalan, pulimni qaytarib bering. Men shuni o'rganolmadim. Deganlarga pulni qaytarib berganmisiz? Yo'q, qanday bo'lgan bu? Yo'q, men u pulni qaytarib bermayman aka. Nimaga? Men aytayapman, o'qishga keldi, o'qitdim. Unda o'xshamadimi? Men unga aytayapman, yana o'qi. Demak, qarang, unda o'xshamagan bo'lsa ham, hozirgacha bemalol kelib o'qisa bo'ladi. Hozirgacha mana birinchi patokda o'qidimi? Mamay School 2022-yil ochildimi? O'sha kunda keldi, o'qidi, o'xshamadi. Aha. Kelib yana o'qisa, men pul olmayman. Gap yo'q. Yo, bu o'zlariga ham shuna qaytaman aka. Hatto bahona qilib, pulimni qaytib ber, o'xshamay qoldi degan odamlarga men prinsipialni pulni qaytarib beraman. Kim meni so'ksa-da ham, boshqa narsa yozsa-da ham shu. Nimaga? Chunki men o'zimni produktimni otsenivat qilishim kerak. Yo, noto'g'rimi aka? Yo. Endi bu to'g'ri, misol bir tarafdan oladigan bo'lsak, endi tanganing ikki tarafi bor-da. Hammaning o'zini pravdasi bor. Lekin mana shu Azonga kelib o'qiyman deb kelib, sizga pul to'lab o'qidi. Lekin dastatchini znanya ololmasa, misol, kelib siz yana o'qisin deyapsiz, bu normalni. Bu normalni, bu zo'r bu. Naborot. Lekin o'zida xohish bo'lmay, misol,
qanaqangdir problema chiqib, pulimni qaytarib ber desa, bu o'ylamanki, bu yer noto'g'ri. Yo, bu uytak noto'g'ri-da. Biz harakat qildik, yo'l ko'rsatdik, ip berdik. Ofisimizdan o'tirib joy berdik-da, endi grubiga qavariya. Bir bilan birgalikda biz o'quvchilar bilan har yig'ilganimizga oshga boramiz. Bitta joyda o'tirib osh yedik. Misolda, keyin bir oydan keyin siz kelib turib pulimni qaytib beryapsiz-da. Misol uchun menga problema emas uni pulni qaytib berish. Menga obidna, что mana produktimni otsenit qilmaganligi. Вот, поэтому men shunday qilganmanki, hamma o'quvchilarga, hozir ham ko'rib turgan o'quvchilarim ham bor-da, o'tirib Abbosda o'qidik, nimadir o'xshamadi. И что? Keling, oling mana Avitoni oling, uzumni oling, produktlarini, to'g'rimi? Akasellerni oling, magazinlarimga keling, ofislarimga keling. Hammasi ishlab turibdi-da. Yoki Dubayda, Balida o'tirib, menda X5im bor deb katta gapirib, kurs sotganim yo'q-da, aka. Qaysi yer qochib ketganingiz yo'q, kelib bemalo. Da, suhbat qilib, yana dalchi o'qishda xato qildimi? Qanaqadir noto'g'ri tanlab, hatto tovar tanlab qo'ydi, biznesi o'xshamadi. Tovarlar vazirat bo'lib qaytib keldi-da. Bo'ldi, bu biznesda pul yo'q ekan. Agar siz mana shunaqa minus tarafiga, qiyinchilik tarafiga chida olmasangiz, qanday siz biznesmen bo'lasiz? Yana to'g'rimi aka? Biz men sizga kerak bo'lsa, Rustam aka 2000 rubl aka qarz berib turing degan joylarim ham bo'lganda, endi siz SSmi yoki yo'qmi, o'sha paytda ham men biznes qilardim. Minusda ketgan paytlarimda. Biznesmen hech qachon lishni puli bo'lmaydi. Faqat puli оборотda yoki qarz olgan bo'ladi. Ha, yo endi nimani aytmoqchi bo'lganim aka, tovar noto'g'ri tanladida vazirat bo'lib keldi. Onasi emsin, men aytayapman-da o'quvchilarimga, akalar, davay futbolga odgruzka qilaylik. Moshin topay deyapman. Men kuratorga aytayapman, mana bolani eslaysanmi, bir oy oldin o'qitgansan, ha? Bunda o'xshamayapti. Boshqatdan o'qitishimiz kerak. Misolda, men naborot o'sha odamda nimadir o'xshalishiga harakat qilsam, agar u odam menga negativ bildirsa, pulimni qaytib bersang, mashinang sen aldayapsan. Men qanday u odam bilan ishlashim mumkin? Men ham ipimni berdim, ham bir oy o'qitdim, ham unga men napravleniya berdim-da, yana u menga aytayapti, sen mashinang sen aldayapsan. Hozir aytdingiz, meni o'quvchilarim, menda o'qib chiqqan o'quvchilarim o'zlari shkola ochyapti. Buni qanday qaraysiz? Bu men xursandman naboy. Pozitivni. Da? Bu bu mani rezultatim. Конечно. Bu mana uzun platformasida men o'zi ham ko'rib turish mumkin. Mana Rashid aka degan akalar bor, boshqa akalar bor. Zo'r ketyapti. O'zbekistonda shkola ochgan aka, webinar qilyapti. Maliz. İsimlarini aytmayman. Buni Rossiya bo'yicha 5-6 ta bola kimda xulos kimda shkola bo'lgan bo'lsa, hammasi bizda o'qib chiqqan. Tamam. Agar yo'q deydigan bo'lsa, men dokazatsiya qilib berishim mumkin aka. Zo'r. Mana hozir biz Plovga keldik. Plovga keldik, Plov Center'da. Endi o'tirib bir qorin to'yg'izamiz, xudo xolasa. O'zi hakraz iftor vaqti ham o'tib. O'tib. Joylar bo'shab qoldi. Hozir bemalol joy ham bor, o'tirib.
Moşne hoşu böyle abi. Bugün gibi bana ama çok yakıya aldılar. Bloga geldik. Moşne hoş ilişki. Nomi radyen hoş. Etro. Yok o yep göreyim bana öz ayakkabı. Tamam. Maçı. Adresle bastı. Krizi. Anne. Ne şiriyoruz? Ruslarga, Ruslarga plov deriyapı işte. Abi çisti bonus. Gezayla aga, normalni kampaniya bilan Rustam Rahmonovdan desayla, mashinada suyak bonus yo'q. Ama yo'q, bunda ishlasa operator o'tiraysan, ona deyapti.